assalomu alaykum aziz dindoshlar yigirma beshinchi darsimizga xush kelibsiz bugungi darsimizda soda harfini yozishni hamda o'qishni o'rganamiz buning so'z boshida yozilishi quyidagi holatda bo'ladi so'z o'rtasida ham e'tibor bersangiz xuddi shu holatda so'z oxirida kelganda esa n harfiga o'xshagan ya'ni nun harfiga o'xshagan bunday bir pastga tushib chiqadi so'z oxirida ham xuddi shu holatda alohida va so'z oxirida ham xuddi shu holatlara yoziladi faqatgina so'z oxirida yozilganda bunday undan oldingi harfga ulash maqsadida cho'pcha qo'yiladi ho'p bu harfning yozilishi sal qiyinroq bo'lishi mumkin shuning uchun buni yozilishini biz darsni oxirida bir ko'rsatib beramiz hozir esa o'qishni o'rganaylik ho'p bu harfning xuddiki narigi sga oxn sirg'aluvchi sifati bor masalan bas degan misolni ko'rgaundikku bas uni biz bas deb o'qimagandikda bas bas deb o'qigandik bu ham xuddi shunaqa sal sirg'aluvchi sifati bor ho'p keyin masalan buni ustida cho'pcha kelsa o o'qiladi buni qanday tushunsa bo'ladi masalan s harfini ustida cho'pcha kelsa sa deb o'qirdik to'g'rimi sa deb lekin buni ustida kelsa cho'pcha bu so deb o'qiladi so tushunarli demak ustia cho'pcha kelsa o o'qiladi keyin biz aytib o'tganimizdek s ning bir nechta shakli bor xuddiki o'zbek tilidagi xga o'xshagan degandik bu uchinchi s hisoblanadi hamda buning ismi sodi sodi deb o'qilar ekan ismi demak sodi harfi ekan lekin shu o'zimizni s ga o'xshar ekan faqatgina ismi nima ekan sod deb o'qilar ekan keyin sirg'aluvchi sifati bor ekan ustida cho'pchak kelsa ov o'qilar ekan keyin buni o'zimizni dan bitta kichkinagina farqi bor aytilish jihatidan hozir shuni o'rganamiz bu s harfini aytishda yana bir boshqa sdan farqi e'tibor bering mana tilning orqa tarafi salgina ko'tariladi mana tishning tilning oldi tarafi tishning tagiga tegadida orqa tarafi sal ko'tariladi hamda bu harfni qo'pol s deb ham ataladi ya'niki buni aytganda de, s demaymiza s so so ya'niki buni oddiy aytsak so so, so bo'lishi kerak lekin buning qo'pollik sifati bor ya'niki shu tilning orqasini salgina ko'tarsak qo'pol s bo'ladiyu qoladi ya'niki so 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 sof holatda ya'ni qo'polroq aytishga harakat qilish kerak ya'niki so so emas so so qo'poloq qilish uchun shu tilning orqa tarafini salgina ko'tarsak qo'pol so so deb o'qiladi hop buni sal yana mashq qilasiz tilning orqa tarafi ko'tarilsa bo'ldi ekan asosiy farqi shunda endi keling kitobdagi misollarni o'qib ko'ramiz ho'p kitobdagi so'zlarni boshidan boshlab o'qib ko'ramiz mana qo'pol s u m demak buni bugundan qo'pol s deb atasak ham bo'ladi yoki arabcha ismi sodi de, soda deb de, ataladi ekan keling endi bir o'qib ko'ramiz qo'pol si umi shunda sumi suma ya'ni buni oddiy sum summasi bu sal qo'pollik sifati ham bo'lsa qo'polroq qilish kerak suma suma shu holatda o'qiysiz endi bunisi sif sif ya'niki sif masda sif sif tilni orqasi sal ko'tarilishi kerak endi bunisi f a hamda qo'pol s fas fas man aytdimku sirg'aluvchi sifati bor dedim nargisaga o'xshagan ya'niki fas fas ham qo'pol ham sal sirpantirish kerak shunda fas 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 deb sal sirg'antirib o'qiysiz endi bunisi qarang bu s a f a r safar deb o'qilishi kerak lekin bu sni ustida cho'pcha kelsa nima o'qilar ekan o o'qilar ekan biz ikkinchi darsimizda aytgan edik ayrim harflarning usztida quyidagi cho'pchak kelsa o o'qiladi degandik aynan shu harf o o'qiladigan harf hisoblanadi hop birgalikda o'qib ko'ramiz sorof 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 ya'niki sorof emas sorof sorof sal tilni orqasi ko'tariladi qo'polroq s bo'lsa bo'ldi endi bunisi bu ham shu s a b a q emas s o o bilan o'qishga e'tibor beramiz shunda sobar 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 shu holatda o'qiysiz endi bunisi b a s ora shunda ba sor ba ba sor ba sor bosor shu holatda o'qiysiz endi bunisi q o s o b shunda b ni tebratishga ham e'tibor beramiz shunda osob qosobi qosob sobi sobi shu holatda b ham tebratilishiga e'tibor berishimiz kerak hisoblanadi hop bu yerda ham bitta so'z bor ekan buni ham o'qiymiz na sora na sora na sora shunaqa s ni sal qo'polroq o'qishimiz kerak bo'ladi Buni <mansal> buiyana mashq qilib ko'rasiz hop kengisi. endi bunisi yan ye a n s u r u yan suru yan suru yan suru emasda yan suru sal qo'polroq qilsak bo'ldi shunda qo'pol s bo'ladi endi bunisi Is tab tab b ni tebrashga e'tibor beramiz Is tab soro is tab soro Is tab soro endi bunisi shunda buni ham sirg'alishga e'tibor berar kanmiz yes tabi siru yes tabi siru bu qo'pol sa ekan ikkalasi e ham sirg'aluvchi sifati bor qarang bu ham sirg'alayapti, bu ham sirg'alayapti. faqat bu nima qo'polroq sa ekan demak yas tabi siru yes tabi siru Xo'p, endi pastdagilarni o'qib ko'ramiz qarang oddiy s bilan qo'pol sni solishtiryapti oddiysi qo'pol sa an endi mana shu solishtirgan misollarni hozir birgalikda o'qib ko'ramiz qarang bu safar sofar safar safar e'tibor beryapsizmi bu qo'polroq hamda o o'qilyapti bu o qiladi safar safar endi birisini qarang sayfu soyfu intasaba intasaba endi bunisi intasoba intasoba e'tibor berasiz demak bu qo'pol s hisoblanadi ekan keling yana bir takrorlab o'taylik hop yana bir umumiy endi takrorlash bu s ni bu, biz bugundan boshlab qo'pol s deb ataymiz arabcha ismi sode soda deb de o'qilar ekan o'zimizda yo'q bu harf hamda bu uchinchi s harfi hisoblanar ekan arab tilidagi uchinchi s hamda ustida cho'pchak elsa boya o'qidik o masalan sofar sofar o o'qiladi keyin sirg'aluvchi sifati bor ekan masalan bos bos ha shunaqa sal sirg'aladi shularga e'tibor beramiz endi keling s harfini man sizga hozir mana boshida o'rtada oxirida hamda alohida holatlarini yozib ko'rsatib beraman hop endi keling hozir birgalikda yozib ko'ramiz qarang bu harfni yozish uchun masalan mana bu yoqdan boshladik mana shu nuqta qo'ygan joyimizdan boshlaymiz bunday tepaga qarab yuramiz hozir mana bunday yurib tepadan bunday pastga tushamiz qarang bunday o'ng tarafga yuramiz keyin pastga tushamiz shu joyiga hamda bunday qilib qo'ysak mana sal tepaga chiqib mana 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 shu so'z boshidagi yozilishi bo'ladi so'z boshi yozilishi xuddi shu holatda bo'lar ekan mana uchta kattaga e'tibor bering uchta katakda faqat ikkinchi katakda yozilyapti hop endi keling yana uchta katak bor bu yoqda so'z o'rtasidagi holatini yozib ko'ramiz so'z o'rtasidagi ham xuddi shu mana tepada yozsak ham bo'ladi mana bunday holatda ham mana bunday holatda и bunday qilib qilib qo'ysak bo'ladi bunday holatda yosangiz ham bo'ladi ho'p endi so'z oxirida yozilishi mana xohlasangiz tepadan bunday yozing xohlasangiz bunday bunday yozing farqi yo'q ikkalasi ham bir xil ekan ho'p endi bunday yozib ko'ramiz qarang bunday i ana bu so'z oxirida yozilishi yoki bo'lmasa mana bunday qilib qo'ysaniz so'z oxirida yozilishi bo'ladi buni olib tashlasangiz alohida shakli bo'ladi bunday qo'shib qo'ysangiz so'z oxiridagi holati bo'ladi mana o'zizga qaysi holat qulay bo'lsa o'sha holatda yozasi mana hu yozib ko'ramiz masalan bunday tepaga chiqib bunday qilsak ham bo'lar ekan to'g'ri mana bunday qilb bossak ham bo'lar ekan yoki bo'lmasa bundaqasiga yozsak ham bo'laverar ekan mana bunday yurib qaysi qulay bo'lsa o'zizga o'sha holatda yozaverasiz teparoq qilasiz yana xullas mana bir nechtasini yozib ko'rsatib berdik shu holatda yozaverasiz hop mana bu yerdagi so'zni yozib ko'ramiz masalan kitobda birinchisi sum deb yozilgan ekan keling mana shu so'znihozi yozib ko'ramiz Xo'p. sum deb yozib ko'ramiz mana s s harfi u endi nima? summ shu holatda yozaverasiz qolgan so'zlarni yana o'ziz har doimgidek yozaverasiz ho'p sizga uy vazifa uy vazifa har doimgidek birinchi quyidagi varoqni ko'chirib olasiz hamda hozir qanday qo'pol si'ni yozishni ko'rsatib berdim hamda mana kitobdagi hamma so'zlarni bir boshidan boshlab o'ziz yozib chiqasiz agar qaysidir so'z muammo bo'ladigan bo'lsa bizni telegram kanalimizga ulanib masalan shuni yozolmayapman deb yozib yuborsangiz yoki video ostida linkini ham qoldiraman sh so'zni yozolmayapman desangiz yozib ko'rsatib ham beramiz bu so'zlarni hammasini yozib yana bizga jo'natsangiz biz har doimgidek tekshirib beramiz keyingi darsimiz yana ikki kundan so'ng soat yigirma biru nol nolda bo'ladi keyingi darsimiz ertaga soat oltiyu nol nolda youtube kanalimizga jo'nanadi youtube algoritmi bo'yicha qaysi videoga ko'p layk like yig'ilaydigan bo'lsa u video shunchalik ko'p проsmotga ega bo'ladi misol uchun ushbu videoga mingta layk like bosiladigan bo'lsa bu yigirma mingta odamga yetib boradi ya'niki bitta layk yigirmata odamga yetib borishiga ta'minlanar ekan ya'niki siz videoga bitta layk like bosib qo'yadigan bo'lsangiz bu yana ham ko'proq insonlarga yetib borishiga xizmat qilar ekan youtube algoritmi shunaqa ekan shuning uchun videoga layk like bosib qo'yishni unutmang agarda siz youtube kanalida bo'lsangiz agarda boshqa platformalarda bo'lsangiz platforma yaqinlaringizga ulashib qo'yishni unutmang keyingi darslarimizgacha salomat bo'ling